Xizmat yuzasidan bir marosimga borgan edim. Dasturxonda turli spirtli ichimliklar bor edi. Atrofdagilar ichishdi. Albatta, bu menga yoqmadi, lekin chiqib ketishning iloji yo'q edi. Shunday vaziyatda nima qilish kerak? Albatta, spirtli mast qiluvchi ichimliklar mu'min musulmon insonlarga Alloh taolo tarafidan harom qilingan. Avval ham aytib o'tganimizdek, harom qilinganligi uni o'ta zararli bo'lganligidandir. Shuning uchun mu'min musulmon inson bundoq narsalarni umuman yaqin yo'ramasliklari kerak. Ana o'sha yaqin yo'ramaslik bobida mazkur ichimliklarni boshqalar ichayotgan paytidagi dasturxon atrofida yoki o'sha joyda turishlari ham mumkin emas. Savol egasini aytganlaridek, xizmat yuzasidan yoki qandaydir boshqa bir yuzadan marosimga boradigan odam boradigan joyini qandoq ekanligini o'rganishi, bilishi lozim. Agar u joyda mazkur narsalar qilinadigan bo'lsa, ya'ni spirtli ichimlar ichiladigan, noshariy harom xarish ishlar bo'ladigan bo'lsa, imkon darajasida u yerga bormaslikka harakat qilish kerak. Mabodo bilibmi, bilmaymi, albatta bilganda bormaydi, bilmasdan borib qolsa-yu, ushbu savol egasiga o'xshab noqulay holatni yuzidan ustidan chiqib qolsalar, albatta u yerdan bir imkonini qilib chiqib ketishga to'g'ri keladi. Mana shu shariatning amri u yerda o'tirish, ularni gunoh ish qilayotganlarini o'zlari uchun, oilalari uchun, jamiyatlari uchun harom bo'lgan zararli bir ichimliklarni ichayotganlariga guvoh bo'lib, ularni ishiga rozi bo'lib birga o'tirish shariat bo'yicha durust bo'lmaydi, balki unday majlisni tark etish kerak, u yerdan chiqishni harakatida bo'lish kerak.